Bugungi dasturimizda Gulnora Karimovaning advokati 2 yil deganda Gulnora Karimova bilan ko'rishdi. Uning qo'lida qontalash joylar bor. Ashxobodda yigit va qizlarning birga yurishi taqiqlandi. O'zbekistondagi eng ishonchli bookmaker Mosbetni tavsiya qilamiz. Har qanday sportda omadingizni sinab ko'rishingiz mumkin. Uzcard orqali pul kirgizish va yechish muammosiz. Barchasi omad silkasida. Qo'lida qontalash joylar bor edi. Shveysariyalik advokat 2 yil deganda Gulnora Karimova bilan uchrashdi. Joriy yilning 7 va 8 sentyabr kunlari Shveysariyalik advokat ayni vaqtda qamoqxonada sud tomonidan o'ziga tayinlangan jazoni o'tayotgan O'zbekistonning birinchi prezidenti Islom Karimovning to'ng'ich qizi Gulnora Karimova bilan ko'rishdi. Advokatga ko'ra, u Karimovani 2019-yilning iyundan buyon birinchi marta ko'rgan. Advokat Karimovaning qo'llaridagi qontalash izlariga guvoh bo'lgan. Bu safar biz faqat uni o'zbek advokati va tarjimoni ishtirokida ko'rishimiz mumkin bo'ldi. Uning qo'lida bir nechta qontalash joylar bor edi, deydi advokat. Avvalroq Gulnora Karimovaga nisbatan sud ishlari boshlangandan 9 yil o'tgan bo'lsa ham, Shveysariya sudlari bu ishlar bilan shug'ullanishdan davom etayotgani haqida xabar bergandik. Eslatib o'tamiz, joriy yilning aprel oyida Gulnora Karimovaning qizi Imon Karimova qamoqxonadagi onasi bilan uchrasha olmayotgani haqida iddao qilgandi. Imon Karimovaga ko'ra, u onasi bilan uchrashish uchun 21-sonli jazoni ijro etish koloniyasiga rasman murojaat qilgan. Jazoni ijro qilish komissiya rahbari Gurruh Rasulova Imonga qo'ng'iroq qilib, u onasi bilan uchrasha olmasligini aytgan. Turkmaniston poytaxti Ashxobodda mahalliy politsiya o'g'il va qiz bolalarining xiyobonlarda birga bo'lishi taqiqladi. Militsiya xodimlari yoshlarning hujjatlarini tekshirmoqda. Ko'pincha bu poytaxtning ilhom bog'ida ko'zga tashlanmoqda. Agar yigit qiz uning singlisi ekanini aytsa, u holda buni tasdiqlovchi hujjatlar talab qilinadi, deyiladi xabarda. Qayd etilishicha, agar qiz yigitning kursdoshi bo'lib chiqsa, u holda yoshlar mahkamaga olib ketiladi. So'ngra ularning shaxsiga aniqlik kiritish va ota-onasiga xabar berish maqsadida ta'lim muassasasiga murojaat qilinadi. Shuningdek, holat yuzasidan universitet rahbariyati ham xabardor qilinadi. Huquq-tartibot idoralari xodimlari bunday harakatlarning sababi bo'yicha hozircha izoh bermagan. Bunga qadar Turkmaniston poytaxtida kaltaroq kiyim kiygan erkaklar va ayollar politsiya tomonidan to'xtatilar va ogohlantirilardi. Mahalliy ommaviy axborot vositalarining qayd etishicha, joriy yilning iyul oyida Faro va Darg'onatda politsiya ayollarni jinsi shim yoki kalta ko'ylak kiygani, shuningdek sochini bo'yagani uchun ham to'xtatib so'roq qilgan.